furgonlarimiz ikkinchi may bilan navbatdagi furgonlarimiz tayyor bo'lgan. Bittasi Farg'ona viloyatiga ketadi, ikkinchisi keladigan bo'lsa Qashqadaryoga ketadi. Akalar furgonlarimiz standart ko'rinishda bo'lgan, balandligi ham, hamma ko'rinishi bir xilda bo'lgan. Bu akalarimiz bizni Instagramda ko'rib keldi. Xudo xolasa chiroyli qilib ishlarni bitirib berdik. Xo'p, balon keladigan bo'lsa, balonlarni akalarimiz o'zgartirishibdi. Balandligi 205 ga 70 R14 razmerda bo'lgan. Azavatskoy keladigan bo'lsa, 175 ga R14 bo'lgan. Akalar, mana mashina taqinglar, razmeri zo'r ekan, lekin mana shu ko'rinishi ham o'sha baland ko'rinib turibdi. Xullas, furgon bilan tanishtiramiz. Har doimgidek tentni chempionidan tortganmiz. Chempionni akalar tentni tanlashda adashmayli. Xullas kalom, rangini farqi yo'q. Umuman qanaqa rangdan desanglar tanlab qo'yib beramiz. Har xil rangi bor, qora, seri, ko'k, umuman farqi yo'q. Har doimgidek koreyskiy tent bo'ladi. Xo'p, orqa tomonlari ham darvozali bo'lgan. Orqa ko'rinishi standart bo'lgan, darvozali. Rangini oq, dili oq qilib berdik. Serisi seri qilib beramiz. Xo'p, bunga keladigan bo'lsa, ko'k bo'lgan. Ko'k matvi rangida. Xo'p, zashitalar bor, aytganimdek hammasi standart ko'rinishda bo'lgan. Ruchkalari ham yaxshi ruchkalardan foydalanganmiz. Akalar, yonboshda gabarit chiroqlari bor mana. Yonboshda gabarit chiroqlari bor. Bu zavodskoy metan o'zi zavoddan chiqqan. Akalar, kimga shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilinglar. Chiroyli qilib ishlarni bitirib beramiz. Rahmat.